Redmi telefoningizni qayerdadir yo'qotib qo'yganingizda, sizni telefoningizni kimdir olib, boshqaruv markazidan parvoz rejimini yoqib, telefoningizni o'chirib, o'zi bilan olib ketib qolishi mumkin. Keyin telefoningizni boshqa ko'rmaysiz. Videoni oxirigacha ko'ring, sizga shu muammodan qutulish sirini o'rgataman. Hozir sizga shuni o'rgataman, faqat oldindan kelishib olamiz. Videoning foydali bo'lsa, like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yasiz. Play Marketga kirib, XMed deb qidirib, mana shu ilovani yuklab oling. Lock Screen Protector deb qidirib, bu ilovani ham yuklab oling. XMed ilovasiga kirib, ro'yxatdan o'tib, O'zbekistondagi har qanday viloyatdan turib, Toshkentdagi eng kuchli shifokorlarga ko'rinib, juda ham arzon narxda onlayn maslahat olishingiz mumkin. Lock Screen Protectorga kirib, ruxsat berib, qurilma boshqaruvidan administrator ruxsatini ham berib, bu yerdan quvvatni o'chirish menyusini qabul qilishga kirib, maxsus imkoniyatlar menyusini yoqib, yuklab olingan ilovalarga kirib, Lock Screen Protectorga ruxsat berib qo'yasiz. Bu yerdan chiqib, quvvatni o'chirish menyusiga qayta ruxsat berasiz. Sozlamalarga kirib, boshqaruv markazi va bildirishnomalar paneliga kirib, pastga siljitgandan so'ngga kirib, bu yerdan bildirishnomalar paneli va nazorat qilish markazini o'chirib qo'yasiz. Endi telefoningiz bloklangandan keyin boshqaruv markazi ham, telefoningizni o'chirish menyusi ham chiqmaydigan bo'lib qoladi.